Assalomu alaykum, aziz obunachilar, jonlaringiz sog'mi? Xudo xohlasa, 27-iyun, mana bugun soat 10 da joylayapman bu videoni. Sankt Peterburg shahrini aylanamiz. Sizlar uchun, aziz obunachilar, kimda kim bizni tanib qolsa va подписка sini ko'rsatsa va sovg'amiz bor. Tik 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 berib ketaveramiz sovg'alarni. Mana, Sankt Peterburgda bizni nechta obunachimiz bor ekan, bilib olamiz. Olg'a, Notga boramiz, Китай город ga boramiz, Mega Ashan, hamma joylarga boramiz, bozorlarga, aylanadigan joylarga, Nevskiyga, hammasiga boramiz, inshaalloh. Qani, ketdik.